Bitta qizli oilaga kuyov bo'lsang nimalar bo'ladi? Qizim! Kuyov. Yolg'iz kuyov bo'lishni bir qancha plyus tomonlari bor. Eng zo'r tomoni seni kuyov emas, o'z o'g'illariday ko'rishadi. Keling kuyov, ko'rpachaga o'tiring. Yo, stulga o'tiradi. Ko'rpachaga o'tiradi. Stulga o'tiradi. Borsang o'tqizgani joy topa olishmaydi. Yaxshimisizlar? Qanday bo'lsang shundayligingcha qabul qilishadi. Solishtiraman deyishsa, bojalaring ham yo'q. Kuyovimiz boshqachada baribir. Ay, nimasini aytasiz? Xohlasang senga uy joy, umuman hamma narsalarini berishadi. Faqat ich kuyov bo'lishing kerak. Yolg'iz kuyov bo'lishni minus tomonlari esa Aytgan narsamni olib keldingizmi? Voy, esimdan chiqib qoldi. Ertaga olib kelib beraman. Nimaga olib kelmaysiz? Olib keling, olib keling. Xotining bitta qiz bo'lgani uchunmi, xarakteri shunaqaroq bo'ladi. Eng ko'p eshitadigan gaping O'g'lim bilasiz-ku, bitta bitta qizim. Ehtiyot qiling, xo'p? Albatta. Bo'ling Sardor aka, tezlashing, mashinani yurg'izing, bo'la qoling. Ha, tinchlikmi, qatga? Bobomniki dada. Sog'inib qolishibdi-da. Shunaqa tez-tez chaqirib olishadi. O'z o'g'illariday ko'rgandan keyin, tabiiyki bunaqa tomonlarga ham chidashing kerak. Ha, beparasat xotin, shu sovuqda kuyovga tashqarida yirag'dan tiryapsanmi? Ha, uyalmaysanmi? Uyat bo'ladi. Yuring kuyov, sovuqda turmang. Ichkarida issiqda idish tovoq yuvasiz. Qutlug' bo'lsin kuyov bola, qutlug' bo'lsin.